Doim e'tibor markazida yuradigan qizlarimizni diqqatiga, sizlar uchun Era Fashion Optim do'konimizga yangi kolleksiyada эксклюзивный bo'lgan modellarimizdan keldi. Modelimizda 3 xil modelda, qizlarjonlar, xohlasanglar bunisini xarid qilib olsanglar bo'ladi, xohlasanglar bunisini, men bunisini gapirmasam ham bo'ladi. Uzunligi uzungina, bo'yi 2 metr qizlarimizni ham bemalol kelsanglar bo'ladi. Matosini sizlarga aytaman, итальянский батист, hozirgi havoga maza qilib, tufli, krossovka, hamma narsa bilan birdek kiyib ketsanglar bo'ladi. Bu ko'ylagimizni to'ylarga, kafe, restoranlarga deysizlarmi, xohlagan joylarga kiyib ketsanglar bo'ladi. Etaklari shunaqa qo'sh etak qilib ishlangan, ikkita yonda рабочий карман lari bor. Oldidagi tugmachasi ham hammasi рабочий, qizlarjonlar, плюс ustilari полный Swarovski toshlar bilan, yenglari esa кружева lar bilan bezatilgan. Sifatga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Qaysi biri yoqsa, qizlarjonlar, bemalol skrinshot qilib bizga tashlasanglar bo'ladi. Narxlarini aytib o'taman. Narxlari 350 mingdan оптом narxida, qizlarjonlar. Bunaqa narxga bunaqa keng bo'lgan ko'ylakni qayerdan topasizlar? Albatta, Era Fashion Optim do'konidan. Endi sizlarga размер larni aytaman. 48 dan 64 gacha доставка larimiz har doimgidek ishlayapti. Bemalol Era Fashion Optim do'konimizga kelib, kiyib ko'rib, xarid qilib olib ketsanglar ham bo'ladi.